Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ibrohimjon Eminov Smart Life kanali uchun bugun video tayyorladik. Ko'pchilik bizda pul topish to'g'risida qiyinligi uchun Apple Watch soatlarini olishga qurbi yetmayapti, lekin uning interfeysi yoqqanligi sababli shu soatga qiziqish juda katta. Bizda Apple Watchni eng yaxshi sifatli kopiyalari kelgan, birga bir kopiya deyiladi. Sports Life firmasi bilan mana Watch firmasi chiqargan ikkita kopiyasi. Qaysi biri afzal, nima pluslari va minuslari borligi haqida bugungi videoda gaplashamiz. Ketdik. G10D degan budjetli variant, upakovkalari ham mana elegantni qilingan. Xo'p, hozir ochib shu soatni ko'rsatamiz. O, okay. Boshida mana instruksiyasi kelib chiqyapti. O'zi qanaqa ranglari bor. Oho, assortiment ko'p ekan. Va uni qanaqa menyulari, qanaqa rasmlari borligi haqida to'liq instruksiya, qaysi programma bilan ishlaydi. Mana soatni joylashuvi. Xo'p, ustidagi tanaqani olamiz. Xo'p, batta zaryadniki joylashtirilgan, zum qilib va soat qop-qora rangi chiqdi. Zaryadniki obichniy kabel. Yaxshi. Xo'p. Soatimizga, demak, sim karta tushar ekan. Uchini ochib ko'raylik. Ichi qachta qanaqa ekan? Ha? Akkumulyator oddiy va uni tagida sim karta uchun joy bor. Flash karta ham tushar ekan, eng qizig'i. Apple Watchda o'ziga sim karta tushmaydi, lekin G10D degan bu model Apple Watchda kopiyasi hisoblanadi. Unga o'xshatib ishlangan, juda ham budjetli variant. O'sha shakllari o'xshatilgan, oldida kamera qo'yilgan. Hozir yoqib, qanday ishlashini ko'rsataman. Qo'yishga qo'yish kerak. Mana o'z soatni yoqib ko'rsataman. Xo'p, mana bu menyu, telefon qilish mumkin, nastroykasiga kirish mumkin, menyuda o'zgarishi, WhatsApp, Facebook, Bluetooth orqali telefonga bog'lanish, sim karta qo'ymasdan ham Bluetooth orqali telefonga bog'lash mumkin. Yana undan tashqari Sekundomer brauzeri bor. Geolokatsiyasi ham bor ekan, uyqu analizi bor ekan. Xo'p, kalkulyator juda ham kerakli narsa, ayniqsa kalkulyator doim bizga kerak bo'ladi. Musiqa eshitishingiz mumkin, shagameri bor. MoFile degan anaqasi bor, galereyasi bor. Mayda kamera chasi ham bor, videoga, rasmga oladi. Xo'p, eng asosiy narsasi mana o'chirib yoqqanimizda shunaqa rasm chiqadi. Bitta ursangiz rasmi o'zgaradi. Shagameri bor, sidiyachi rejimi, muzika eshitsa bo'ladi. Flash karta qo'ygandan keyin mana galereyada rasmlari, bitta kamerasi bor, video syomka ham qiladi, rasmga ham oladi. Nastroyka bo'limiga kirish mumkin, juda ham kerakli funksiya kalkulyatori va MoFile degan narsasi bor. Bluetooth orqali ham bog'lansa bo'ladi, nafaqat sim karta, balki Bluetooth orqali ham telefon bog'lab qo'ysa bo'ladi. Xo'p, yana undan tashqari kameraga kirish mumkin, kontaktlar, SMS-larni o'qish va javob berish mumkin, kalendari bor, audio zapis qilsa bo'ladi. Zaryadimiz oz qopti, uzoq vaqt zaryadga qo'ymadik. Umuman olganda soatni silikoni juda ham yaxshi, pluslardan biri juda budjetli variant, minus tomonlari bu soatni displeyi Androidga moslashtirilgan, Apple Watchda umuman boshqacha iOS tizim ishlatiladi. Agar budjetli soat xohlasangiz, chiroyli vidli soat. Endi Apple Watchga juda ham o'xshaydigan, Apple Watchga birga bir qilingan model haqida gaplashamiz va uni pluslari va minuslari haqida gapirib o'tib ketaman. Mana o'sha model Sports Life deyiladi. Hozir shu haqida to'liq informatsiya beraman. Hozir mana shu soatni razborka-zborka qilib tashlaymiz, ko'rasizlar. Upakovkasi, подарочный упаковка, juda ham chiroyli upakovka qilingan.
sifat, xarakteristikalari, nimalari, qaysi programmada ishlash uchun shtrix kod, prosta kameringizni olib kelasiz, i programmani o'zi topadi. Qaysi funksiyalari borligi yozilgan. Plastik upakovkada bo'lgan. Mana bu yerda o'zini silikon xuddi Apple Watchga o'xshagan emishadi. İşte mana soatimiz. Mana soat ko'rinishi, Apple Watch to'g'risining knopkasi, yoqib o'chiradigan knopka, orqasi bezprovodnoy zaryad oladi, to'liq ikkita knopka, remishoga almashtirish. Bu soatning pluslaridan bittasi remishoga alishadi. O'z xohlagan, o'z yoqtirgan remishokni qo'yishingiz mumkin. Apple Watchga qanaqa remishok tushsa, xuddi shunaqasi tushadi. Endi buni biz zaryad qilishimiz kerak. Mana uni zaryadligi, o'sha orqasiga tushadigan prosta tak qo'yiladi. USB tomoni bitta pitaniyaga bog'langandan keyin o'zi avtomatik zaryad oladi. Ichida mana bunaqa remishok chiqdi. Hozir juda ham urfga kirgan remishok. Biz hozir sizlarga shu remishokni taqib ko'rsatib beramiz. Hushyor bo'lasizlar, temir tomoni shu pastga qaratilgan holatda bo'lish kerak, bo'lmasa bu narsani itarib chiqarib yuborish mumkin. Nota o'qibman. Biz ham xato qilamiz. Mana olinishi bekorga xato qilganim yo'q. Remishok qanday qilib yechilishini ko'rsatib berdim. Endi bu tomonga. Xullas kichkina tomoni bosh tarafda bo'lish kerak. Bu taqqanda udobni bo'lish uchun. Endi chap qo'limda Amazfit soati bor, shuning uchun ham o'ng qo'limga taqaman. Hozir yoqamiz. Yetsam sizlarga qulayroq bo'lar ekan. Mana soatni ishlash tartibi, menyusi juda ham yorqin, yorug', displey cho'tki ishlangan. Ekranni narsani tashlaymiz. Ekranni alishtirsangiz bo'ladi, sportivni holatda. Yurchagaysiz, yuragingiz qancha urayotganini ham o'lchab beradi. Bunda shagamer funksiyalari bor. Yana izib tursak, yana boshqa-boshqalarga ham o'tsak bo'ladi. Hamma soatlarda ekran shunchaki tursa, bunda qimirlaydi. Mana misol uchun juda ham ajoyib cho'tki ishlangan. Menyusi xuddi Apple'ga o'xshab mayda-mayda qilingan. Sensori ham juda tez ishlaydi. Nastroyka, sobshenie. Bu soatga sim karta tushmaydi. Minuslardan bittasi. Faqat telefonga bluetooth orqali bog'lab ishlatishlaring mumkin. Lekin originalga juda ham yaqin qilib ishlatilgan. Pashti tip original qilib qo'yishgan. Xitoyliklar ham borgan sari kuchayib ketishyapti. Oldin Xitoy desa, Xitoy narsasi deyishardi-yu, hozir hamma yo'qda Xitoy narsasi. Daha Apple'da hamma yo'g'ini Xitoy tayyorlab beradi. Shuning uchun ham endi Xitoydan urg'ini ochdi. WhatsApp, Bluetooth orqali juda ko'pchilikda muammo bo'lyapti. Instagram, Telegramdan xabar qabul qilishni bilishmayapti. O'rtoqlar, agar Bluetooth orqali bog'lasangiz bu soatda Instagram, Telegramdan pash uydomlinglar kelmaydi. Shuning uchun ham o'zini instruksiyasi bor. Mana instruksiyasida yozilgan iWatch programmasini ustanovka qilish kerak va o'sha programma orqali bog'lasangiz, uydomlenie bo'limida hamma programmalaringizni yoqib qo'ysangiz bo'ladi. O'sha Instagramdan ham sizga kerakli xabarlar shu soatga kelib kelishi mumkin. Keladi aniq. Telefon qilish uchun paringa kirib, telefon qilinadi.
Bluetooth'ga bog'lab ishlatiladi. Menga ko'proq musiqa yoqadi. Muzika eshitishingiz mumkin. Telefoningizdagi barcha kontaktlar soatga o'tadi. Nastroyka bo'limidan xohlasangiz, отображение degan joyi bor. Hozir ruschada ekan. International Display. Mana to'rttalik qilib qo'ysa ham bo'ladi, osonroq. Agar nariga menyu sizni qiynasa, to'rttalikka o'tkazib qo'yishingiz ham mumkin. Xullas, bu soatda pluslaridan bittasi Remeshok alishadi. Xuddi doim bitta xarxa Remeshoklar bor Smart Life'da. Doim yangicha Remeshokda yursangiz, xuddi sizda soat almashganga o'xshab turaveradi. Ekranni ham alishini hisobiga bu bitta plusi. Ikkinchi plusi sensor upravleniyasi juda tez, sensor chustvitelchi yaxshi ishlab chiqarilgan va Apple razmeri bilan bir xil. Ishlashlari ham pastki bir xil qilib chiqargan. Upakovkasi juda zo'r. Minuslarini to'g'risi pastki topolmadik. Agar bu soat sizga ma'qul kelgan bo'lsa, pastdagi ssilka orqali bemalol xarid qilishingiz mumkin. Keyingi mahsulotlarimiz nima bo'lishini siz aziz muxlislarimiz belgilab berasizlar. Kommentariyalarda yozing, siz uchun nima qiziq, biz shu haqida